Şadiye. Ha, geldiğimi ki, Kalisa. Yaxşı otursam mı? Rahmet, özün yaxşı geldin mi? Ha, yaxşı. Ha, bu keyfiyyətin hem yok. Çerçedin mi deyim ben? Bilesen ki, oku şartnamamını tolaşım kerek. Olmasa beni okuştan haydaşarken. Ayımdan pul soralmayım ben. Oge yatam harxaşa kılıp cancal çıkaradı yani. Sen giyem kıyın ortacan. Uzun o kolumda bosa berardım. İş kılıp okuşta şep gitmekçimas mısın? Yok. Ama bu işten katı nazar okuşum gerek. Taşla olmayayım. Menge kare? İşxonini başlığıdan sorab dursan bo'lmaydi mi? Har holda shu ndo restoranning xo'jayini cho'nchaga to'lib pul yo'dimas qaytarasan ishlab. Rostanam boshliqdan pul so'rasammikan? Yordamchi Mohira opa boshlig'imizni yaxshi inson, qo'li ochiq inson degandi. Bundan tashqari ishga kirganimga 3 oy bo'ldi. İshonchlarni oqlaganman. Ha? Ani endi kelin sal ishlashi boshlayapti. Bor, ovqatlan. Undan ham yaxshiroq ishlaydi keyin. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Keling, qani, qani, qani. O'tiring. Adashmasam ismingiz Jamila, ha? Ha. Jamila Xon, Jamila Xon. Keling. O'tiring, marhamat. Uyalmang. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi ishlar bilan? Rahmat. Restoranda sizlardek xodimlar bo'lsa, charchash yo'q. Hozircha mijozlardan shirin so'zlar eshityapmiz. Xo'sh. Nima xizmat bizga? Men haligi gapiravering, uyalmasdan bemalol, xo'sh, xo'sh. Men sizdan qarz so'ragani chiqdim. Qarz? Nimaga? Tejlikmi? O'quv shartnomamni pulini to'lashim kerak. Ha. Talabaman deng? Yaxshi. Nima, sizga ota-onangiz yordam berishmaydimi? Ota-onangiz bormi? Ha, bor. Onam o'gay dadam bilan yashashadi qishloqda. O'tgan yili o'quv shartnomamni to'lashgandi. Bu yil so'ra olmayman. Aka-ukalar yo'qmi? Hmm? Shaharda kim bilan yashaysiz? O'zim dugonalarim bilan. O'zim deng. Yaxshi. Sizday chiroyli qiz xonamga yurak yutib kirib pul so'raydi-yu. Men yo'q deymanmi? Yaxshi. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Bugun kechgacha xalqib beraman. Jamila Xon. Rahmat. Baraka toping. Qarzimni albatta uzaman. Mayli. Hech xijolat bo'lmang. Rahmat. Men bora qolay. Qani ishlaring yaxshimi? Rahmat. Xususiy firma bilan shartnoma imzoladim. O'ylab qarasam, yana ozgina vaqtim bo'lar ekan, qo'shimchasiga yana ish topmoqchiman. Ha, yaxshi, omadingni bersang, o'zing bilasan nima qilsang ham. Rahmat, oyijon. Hozir bu asosiy masala emas. Asosiy masala sizni tug'ilgan kuningizni zo'r qilib nishonlash.
Nima qilamiz? Rejalashtirmadik, kimlarni chaqiramiz? Opalarim chaqiramizmi? Ey qara, shu ortiqcha xarajatni nima kerak bo'ldi? Dabdabali qilib. Har doim ham to'g'ri bermayapsiz-ku. Chiroyli qilib o'tkazamiz. Tushunasizmi? Yubiley. Baraka topdan joni sog' bo'lsin. Lekin yubiley deb jo katta qilamiz u, lekin adadan kela olmaylar. Chet ellik hamkorlar bilan kontrakt tuzotgan ekanlar. Dadam bilan men gaplashdim. O'zingizlar o'tkazaveringlar. Agar qo'shimchasiga pul kerak bo'lsa, yana jo'nataman dedilar shuning uchun katta qilib yusholaymiz. Kimlarni aytamiz? Faqat restoranni borib men talab kelaman, siz ko'rib tasdiqlab bersiz bo'ldi. Hammani chaqiramiz. Sinfdoshlarimni ham. Ancha bo'ldi ko'rmaganmiz. Gapni o'rtoqlaringizni ham chaqiring. Katta yubiley qilaylik. Opalaring, jiyanlaring, xullas hamma yayrasin. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bo'ldi. Siz aytgandek bo'ladi. Ne qara? Ya, xushomad qilganingga qaraganda sovchilikni tezlashtirmoqchisiz shekilli, a? Shodiya, bilasanmi? Xo'jayim pul berganlardan keyin ichim shunaqa yorishib ketdi. Ertagiyoq borib, o'quv shartnomamni, pullarni bankka to'lab kelaman. Ana ko'rdingmi? Yaxshiyam bor pulni so'raganing. Senga qolsa, hozir yig'lab o'tirgan bo'larding o'qishdan haydalib. Ishqib tez qaytardim adilami? Yo'q, indamadilar. Baribir. Yaxshilab ishlab, albatta qaytaraman. Tez kunlarda qaytaraman. Ha, unda yaxshi. Aziz bilan ko'rishmoqchi eding. Bugun ko'rishdim? Yo'q. Ko'risha olmadik. Ishlar ko'p ekan. Shodiya, menga qara. Ofitsiyantka bo'lib ishlashimni hech kimga aytib yurma. Aziz akam bilishlarini xohlamayman. Tushunmadim seni. Nimadan qo'rqasan? Bilasan-ku, ofitsiyantkalar haqida hamma yomon o'ylaydi. Aziz akam, yomon xayolga borishlarini xohlamayman. Bir kun xabar topsa-chi? Shu o'quv shartnomamni, pullarni ishlab topib, to'lab bo'lganimdan keyin darrov ishdan bo'shayman. Bilmay qoladi deysan-da, ya? Bilmas. Nima deysan? Ha, yo, sen aytmasang qayerdan biladi? Dardim uylanish. Tezroq to'yi boshlang deb menga xushomad qilyapsanmi? Oyi, uyaltirmang. Jamilani bilasiz-ku, rasmini ham ko'rsatganman. Ha, surat boshqa. Tiligi boshqa. Oyijon, u xuddi siz o'ylagan qiz. Iboli, xayoli, tarbiyali, ustiga-ustak institutda ham o'qiydi. O'zingiz niyat qilardingiz-ku, shu kelinim o'qimishli bo'lsa, diplomi bo'lsa. Ha. Niyat qilganman. Ilohim aytganing kelsin. Diplomi qo'lida bo'lsin, ibosi yuzida bo'lsin, mol davlati ham bo'lsin. Oyjon, ishoning, Jamila siz o'ylagan, siz niyat qilgan qiz. Hali hamma orzularingiz amalga oshadi. Ilohim aytganing kelsin. Endi bo'lmasam, mana bu yubileyni o'tkazgandan keyin sovchilikka boraman. Rostdan? Rostdan. Voyja uchib ketma, pastroq tush. O'zim, oyijonim, rahmat, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman, oyijon. Aynan, sizni yaxshi ko'raman. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, siz aka? Rahmat, ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Jamilani kutib turgandim. Nimagadir ko'rinmayapti. Telefoni ham ishlamayapti, tusha olmayapman. U bugun o'qishga kelmadi. Nega? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Kontraktini to'laganim, bankka ketgan edi. Ha. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Unaqa zarar ishim yo'q. Ikki kundan beri ko'risha olmayapmiz. Ertaga ham ko'risha olmaymiz deb aytib qo'ymoqchi edim. Shunga telefon ishlamayotgan ekan. Oyimning tug'ilgan kunlari bilan yugurib yuribman. Yaqinda
tolgan kunlar. Shuni yubiley qilib nishonlamoqchimiz. Buncha yaxshi, tabriklayman. Rahmat, rahmat. Mening nomimdan ham tabriklab qo'ying. Albatta, albatta tabriklab qo'yaman. Shunga restoran qidirayotgandim. İşlerim ko'proq edi. Restoran? Hmm. Bitta zo'r restoranni bilaman. Manzilini beringmi? Zamonaviy ta'mirlangan, narxlari ham ancha yaxshi. Yaxshi bo'lardi. Agar ma'qul kelsa, ana o'sha yerda o'tkazardik. Mhm. Bo'ldi. Oyimni ham olib borardim ko'rsatishga. Ularga albatta yoqadi. Men unda manzilisiga tashab boraman. Bo'ldi. Kelishdik. Jamilaga aytib qo'ying, ertaga ko'risha olmaymiz. Telefon ishlamayapti. Xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Sog' bo'ling siz ham. Charchamang. Xo'p. Yaxshi keldingiz, bolam. Rahmat. Qaling, charchamadingmi? Yo'q, o'zingizmisiz? Bo'ldi, hammasi tayyor. Voy, sen charchadi, butun yumushlar o'ziga qolib ketdi ya. Ha, yo'q, oyijon, hamma narsa tayyor. Restoranni ham borib gaplashib, siz faqat borib ko'rib tasdiqlab bersiz bo'ldi. Voy, aynan, dedi, yaxshi ham bor ekansan. Opalaring ko'rdingmi? Bir qaynanam deydi, bir ishim deydi. Ay, endi shu opalarim nima qilasiz? Men o'zim eplayapman-ku. Hamma joyda bo'ladi. Shunaqangi bir zo'r to'lgan kun qilaylik, oyijon. O'zi bor kerak sanda. Yaxshi ham sen tiqqan ekan mana. Aytdim-ku sizga opalarimdan foyda yo'q. Endi bir yaxshi joydan kelin olsak. Kelin topsak bo'ldi. Oyijon, kelin bor-ku. Bor kelinni men ko'rishim kerak. Mani elagimdan o'tish kerak. Bildingmi? Ha, endi siz elagingizdan o'tmasa bo'lmaydi. Qanaqa kelin bo'ladi? O'tish kerak. Men aytganim bo'ladi. Siz aytganingiz bo'ladi, oyijon. Siz elagingizdan o'tmagan kelin kelinmi? Choy tayyorlab qo'yganman. Yürü gel, bak mısın? İşki vaxtlı roh barışım gerek. Şu işinden hem kutulmadı, kutulmadıydı. Bilesen ki, karzım var. İki para var işle yapman. Şundan tez roh kutulay. Ha, Mayla. Aziz bilen Haliyem gaplaşmadı mı? Ay, yok. Gaplashmadim. Kecha telefon qildilar. İşte edim. Bilasan-ku işte telefon ishlatish mumkin emas. Mayli. Yaxshi. Siqilma. Qarzlaringni qutilib olsang, hali bemalol gaplashasizlar. Voy, inshaalloh, dugonajon, albatta. Bo'pti, dugonajon. Men kiyimlarimni almashtiray. Xo'p. Xo'p, bo'pti. Hoş. Yaxshi, yaxshi. Menga ham gullari yoqdi. Shinamligini qarang. O'rindiqlari ham yetarli. Idish tog'onlari ham zamonaviy. Juda ham shirindi, maqtashyapti. Xohlasiz mana bu tomoniga, xohlasiz bu tomonga joy qilamiz. Yaxshi, yaxshi. Juda yaxshi. Gullari ham chiroyli ekan. Hozir, oyi, siz shunday tomonlarni ko'rib turing, hozir bir daqiqa. Jamila. Aziz aka, bu yerda nima qilyapsan? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Meni qo'y, sen bu yerda nima qilyapsan? Nima, ofitsiant bo'lib ishlayapsanmi? İki kundan keyin oyimning tug'ilgan kunlari, joy buyurtma qilgani keldi. Lekin bu yerda seni ko'raman deb yetti uxlab tushimga ham kirmagandi. Ha? Yaxshimisan qizim? Kim bu? Oyi, hozir joy yoqdimi sizga? Menga qara. Ana suratda ko'rsatgan qizing shu shakli. Voy. Tanlagan qizing ofitsiantga bo'lib ishlaydimi? Oyijon, shoshmang, hozir men sizga masalan tushuntirib beraman. Men buni ofitsiant bo'lib ishlashini bilmasdimman. Ha? Yuring, yuring. Yo, tanlaganing shumi? Aytayapman-ku, oyi. Men bilmasdim ofitsiant bo'lib ishlashini. Yuring, yuring, yuring. Yuring. Xolisiz. Oyizlarni, qarindoshlaringizni oldida meni sharmanda qilmoqchi edingizmi? Bu yoqqa nimaga olib keldingiz? Voy. Nima bidillayapsan? Oyi. Kimsan sen bidillayotgan? Oyi. Ye, tavba qildim. Shumi? Tanlaganing. Ey, girgitta. Oyi, oyi, shoshmang. Hozir oyi. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Nimani gaplashmoqchisiz? Keting. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Eshityapsizmi?
ketin. Hali siz orqamdan kuzatib yurib, oyizlarni ham olib keldingizmi? Nima kerak bor edi bu tomoshani aziz aka? Shundoq to'g'rilikcha aytsangiz bo'lardi-ku. Oramiz ochiq desangiz tushunardim. Nimalar deyapsan, Jamila? Keting, keting. Keyin gaplashamiz. Bo'ldi. Hamma narsani to'xtat. Qo'ng'iroq qil qarindoshlarga. Tug'ilgan kunga kelib o'tirishmasa, yuragimga sig'maydi. Yuragimga sig'maydi. Nega oyi, nimalar deyapsiz? Axir hamma narsa tayyor-ku. Nima hunar ko'rsatganingni bilasanmi? Ha? Oyijon, u qizni u yerda ofitsiant bo'lib ishlashini umuman bilmasdim. Bilmasmish. Bilmasmish. Shu paytgacha gaplashib bilmadingmi? Uni unutasan, tamam. Unutasan. Yo, meni oldimda senga sapchishini qara. Sen ham innami turishingni qara. Tanlagan qizing qursin. Qayoqdagi ofitsiantni tanlaysanmi, a? Men qara, uni oldiga qancha erkak kelib ketadi. Hammasiga ko'zini suzsa kerak. Oyijon, balki seni ham ko'zini suzib ilintirib olgandir. Oyijon, u juda yaxshi qiz. Aytaman-ku. Yaxshi qiz bo'lsa, ofitsiant bo'lib ishlaydimi? Hammani xizmatini qiladimi? Oyijon, nimalar deyapsiz? Hali o'g'lingizga ishonmaysizmi? Senga ishonaman, lekin unga ishonmayman. Bildingmi? Yo toba. Yo toba, ko'chada tarbiya topgan bu. Ko'chada tarbiya topgan. Shu qizni xonadonimizga olib kelamizmi? Yo'q. 2 liriyoda ham olib kelmayman. Bildingmi? Oyijon. Oylama. Jamila xon, hali ham ketmadingizmi? Hozir ketaman. Ko'rdingiz-ku, banket kech tugab qoldi. Ertalab ham banket bor ekan. Ishlarimni qilib, keyin ketaman. Ma'lum. Sizni o'zim olib qo'yaman. Yo'q, ovora bo'lmang. O'zim metroda yetib olaman. Metroda? Ha. Yanglishmasam 10 daqiqadan keyin metro yopiladi. Ulgurmaysiz. Baribir sizni o'zim olib borib tashlashimga to'g'ri keladi. Axir yo'lim o'sha tomonda-ku. Yura qoling. Nima? Buyruq berishni kutyapsizmi? Yuring. Xo'p, hozir. Bu boshqa gap. Mashinada bo'lib turaman, sizni poylab. Xo'p. Hozir chiqaman. Ofitsiant bo'lib ishlaydimi? Hammani xizmatini qiladimi? Shu qizni xonadonimizga olib kelamizmi? 2 liriyoda ham olib kelmayman. Bildingmi? Nimalar qilib qo'yding, Jamila? Nega bunday qilding? Nega? Seni endi uyga umr yo'ldoshim qilib olib kelaman degan vaqtda shukurgiligan bormadi. Menga rostini aytsang bo'lardi-ku. Thank you.
Nega to'xtadik? Jamila. Sizda gapim bor. Agar xo'p desangiz, men o'zim sizga kvartira topib beraman. Markazdan hamma sharoiti bor. Hamma qulayligi bor. Nima deysiz? Nimalar deyapsiz? Nima? Qo'rqib ketdingizmi? Axir men sizni yoqtirib qoldim. Birinchi ko'rganimda yo'q. Menga yoqib qoldingiz. Shuning uchun sizga yaxshiroq kvartira, mashina, kiyimlar hammasini o'zim muhayyo qilaman. Faqat evaziga yo'qdamasangiz bo'ldi. Nimalar deyapsiz? Men axir qizingiz tengiman. Uyalmaysizmi? Nima uchun oz qilasiz? Boshqasi bo'lganda allaqachon xo'pdirdi. Men bu gaplarni faqat sizga aytyapman. O'ylab ko'ring. Qo'yvoring qo'limni, qo'yvoring. Jamila. Jamila. Ahmoq. Musichada beozorga o'xshaydi-yu, lekin chayondek chaqar ekan. Ish qilib og'zidan gullab qo'ymasa bo'lgani. Aylanib ko'ramiz. Bir kun vaqt o'tsin. O'zi qarz so'raganda yonimga yalinib kiradi. Jamila. Qayerga ketyapsan? Oyi. Jamila bilan gaplashib olmasam bo'lmaydi. Telefonni ham ko'tarmayapti. O'sha qizi nomini ham aytmagin dedim-ku senga. O'sha qizni unut ket. Yo toba, yaxshi ham o'sha kuni restoranga borib qopmiz-a. Bo'lmasa asl basharasini ko'ra olmasdik. Oyijon, xulosa qilishga shoshilmang. Jamila bilan jiddiy gaplashib olishim kerak. Aytayapman-ku, telefonni ko'tarmayapti. Nimani gaplashasan? Ha? Restoranda ofitsiant bo'lib ishlayotganmi? Ha? Nimani gaplashasan? Yo toba. Senda or-nomus degan narsa bormi? Ha? Oyi, o'zi yaxshi qiz, bunchalik bormaydi. Menga qara. Yaxshi qiz seni aldab yuradimi? Ha? Hali o'qishda o'qiyotgani ham yolg'ondir. Bo'ldi, ko'p gapirmayman. U qizni unut. Men boshqa qiz topaman, tamam. Oyi, o'sha kuni u ham shoshib qoldi bizni ko'rib. Ataylab ustiga bostirib borgandek deb o'ylayapti. Ataylab borganimizda nima edi? Ha? Nima, ofitsiant bo'lib ishlamayotganmidi? Ishlayotdi-ku, ha? Bo'ldi, tamam. Boshqa qiz topaman, boshqaga uylantiraman. Lekin dadang eshitmasin, dadangni qon bosmay, oshib ketadi. Ay, xudoyim. Tushundingmi? Hech haqqi bo'lmasa. Ol, iç. Azgincha o'zingga kelasan, ichkin. Jamila. Endi gapir. Nima bo'ldi? Shodiya. Bilasan, nima bo'ldi? Asakamni oyilar restoranga keldi. Nimaga? Tushunolmadim. Qanaqasiga? Bilsam, ich-ichimdan sezib turardim. Men uni oilasiga mos emasligimni, uni onasini kecha ko'rdim.
kibirli. Judayam o'zini katta oladigan ayol ekan. Qo'y, siqilma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ona baribir bolasini qo'yniga qaraydi. Agar Aziz aka oyisiga seni yaxshi ko'rishini aytsa, mana ko'rasan, o'sha oyisi hech narsa qila olmay qoladi. Agar Aziz akang seni sevsa, yoningga kelib uzr so'raydi. Uzr so'ragani bilan nima o'zgaradi? Men baribir ofitsiant bo'lib qolaveraman. Nega odamlar halol mehnat qilsang ham gapiraverishadi, orqangdan g'ibat qilaverishadi? Nega? Bo'ldi, bo'ldi. Shunga shuncha siqilish shartmi? Nima bo'pti ekan debman. Bo'ldi, Aziz aka yoningga keladi, uzr so'raydi, yarashib olasizlar. Shunga shuncha vohmami? Odamni qo'rqitib. Sen hech narsani bilmaysan. Eshityapsanmi? Nima bo'lganini bilmaysan. Kecha restoran boshlig'i meni qo'limni ushladi. Qaysi? To'xta, restoranning xo'jayinimi? Keyinchi? Xullas, niyatini aytdi. Nima? Qanday ko'ndiraman? Birinchi o'rinda Jamila bilan gaplashib olishim kerak. Bu vaziyat noto'g'ri tushundi. Undan kechirim so'rashim kerak. Hammasini tushuntirib berishim kerak. Aziz, qayerga ketyapsan? Ishga. Bugun dam olish kuni. İşe çakırıp kaldı oyucan, çünkü şaş etme. Yalan yapırma. Oşan aldı ki tepsene. Oyucan, işe git etme, çakırıp kalıştı, tezlik eleme. Bolam, iki de kızdan kez sorava gelme. Bildin mi? Yalnız oğlumsan, umidimsan. O teyni zor yadı. Sen terlegen kelin, bizi konadanımızga münasip buluş gerek. Bildin mi? Eğer münasip bulmasa, kereki yok o gelinle. Yaşı. İşe şaşırma oyu. Kim o? Mümkün, kırıp oldunuz ki. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Min... Zeynep, cüdeyim çalışıp durum ben. Hoş, nema hizmet? Min Cemilen Dugonası ben. Gep şundaki... Vaktim namazdan tez rak yapırın. Maksat ki otin. Unga befarqmasiz. Bilaman. Agar xohlasangiz, maqsadingizga erishishingiz uchun men yordam berishim mumkin. Qiziq bo'ldi-yu. Siz o'zi kimsiz? Ha? Nimaga menga Jamila haqida gapiryapsiz? Uni o'zi menga siz haqingizda gapirdi. U sizni yaxshi ko'radi. Shunchaki odamlarni gap so'zidan uyalyapti xolos. Endi qiz bola uyaladi-de. Jamilani o'zi aytdi deng. Shunaqa desa ham bo'ladi. Yaxshi. Agar Jamilani
Men aytgan manzilga olib borsangiz, xizmatingiz qancha bo'ladi? Ha endi xafa qilmassiz. Yaxshi. Shodiyami? Yo'q, o'xshatdim shekilli. Shodiya bo'lganda yonimga kelgan bo'lardi. Assalomu alaykum, nima buyurasiz? Gaplashib olishimiz kerak. Jamila. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. İş vaqtida bizga gaplashish mumkin emas, keting. Avval eshit, shoshma. Telefoningga ham javob bermayapsan. Siz meni g'ururimni toptadingiz. O'shanda oyimni tug'ilgan kunlari uchun joy buyurtma qilgani kelgandik. Siz hammasini ataylab uyushtirgansiz. Yolg'on. Axir men seni ofitsiant bo'lib ishlashingni bilmasdim-ku. Bu yerga o'layg'ar tasodifan kelib qoldik. Shaharda nechta kafe restoranlar turib, kelib-kelib men ishlaydigan joyga kelasizmi? Bu yerni seni o'rtog'ing tavsiya qildi. Ovqatlari ham yaxshi, narxlari ham arzon dedi. O'rtog'im? Ha? Qaysi o'rtog'im? Kim bo'lardi? Shodiyada? Shodiya? Men Shodiyaga umuman tushunmay qoldim. Axir ofitsiantka bo'lib ishlayotganimni hech kim bilmasin. Aziz akamga ham aytma deb tayinlagandim. Nega u bunday qilyapti? Maqsadi nima o'zi? Boya restoranda chiqib ketayotgan ham aniq Shodiya ekanda. Ha, o'sha. Umuman hech nimaga tushunmay qoldim. Nima uchun? Jamila, keldingmi? Yur, sen bilan bitta joyga borib kelishimiz kerak. Boydan bir qutamana. Nimaga kutyapsan? Bitta joyga borib kelamiz. Qayoqqa? Esingda yo'qmi? Bugun Sarvinoz tug'ilgan kuni-ku. Banketga chaqirgan, bir maza qilib kelaylik. Yur, ketdik. Menga qara. Nega yolg'on gapiryapsan? Bugun Sarvinozni ko'rgandim. Menga bir og'iz ham indamadi. Sen o'zi dugonamsan yoki dushmanimmi? Men senga nima deyapman? Menga tayyorlaganda deyapman. Yur. Aziz akamga men ishlaydigan restoranni nimaga aytding? Oyingni tug'ilgan kuni shu restoranda o'tkazgin deb maslahat bermoding? A? Esingni yedingmi? Men hech narsa deganim yo'q unga. Senga nima degandim? U bu kishiga aytib yurma. O'rtamizdagi sir bo'lib qolsin deganmidim? Men aytganim yo'q. Sen aytmasang kim aytadi? Aziz akam bilan gaplashdim. U hammasini aytib berdi. Ha. Men hozirgacha qo'ynimda ilon saqlab yurgan ekanman, eshityapsanmi? Qo'ynimda ilon saqlab yurgan ekanman. Qo'y yubor. Aytdingmi nima gunoh qildim? Ayt. Aytdingmi? Ayt. Men uni sevardim. Eshityapsanmi, sevardim. Sen uni mendan tortib olding. O'zingga qara. Qara. Sen o'sha bo'liga arzisan. Gapir. Gapir, gapir. Shodiya. Hamma narsamni tortib olding. Men shu paytgacha hamma narsani eng yaxshisiga erishganman. Bu yo'limda sen ham qarshilik qila olmaysan. Tushunyapsanmi? Shodiya. Axir birovning muhabbatiga zo'ravonlik bilan erishib bo'lmaydi. Bo'ladi. Chunki u seni sevmaydi.
Uni senga rahmi keladi xolos. Shoshma. Qo'y yubor. Ber. Kim bu? Alo, Shodiya? Qayerdasan? Jamilani olib kelaman deganiding. Bir soatdan beri kutyapman. Tezlashinglar. Muhabbatimni tortib olishdan tashqari meni sotib yubormoqchi bo'ldingmi? Gapir. Noto'g'ri tushunasan. Gapir. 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 Nimaga? Nimaga unaqa qilyapsan? Men senga nima qildim? Gapir. Gapir. Aziz aka bilan onasiga qilgan qilmishlaringni aytib berasan. Tushundingmi? Qana qilib? Hammasini aytib berasan. Bu ishlarni qanday qilgan bo'lsang, ularni ham xuddi shunday aytib berasan. Eshitding? Aytib bermasang, hamma qilgan qiliqlaringni onangga aytib beraman. Hammasini. Oq qizmay, tomizmay aytib beraman, eshitdingmi? Gapirmoqchi? Nima demoqchi? Gapiringlarchi. Xolajon. Aziz akaga Jamila ishtili degan restoranni men aytgandim. Xo'sh. O'sha yerga borib, uni ofitsiant bo'lib ishlashini ko'rishingiz uchun o'rtangizga sovuqchilik tushishi uchun shunaqa qilgandim. Nega? Chunki men unga hasad qildim. Ko'ra olmadim uni. U juda ham aqlli, yaxshi qiz. Hamma domlalar ham faqat uni maqtaydi. O'g'lizam uni yaxshi ko'rib qoldi. Ey qara, sen o'zi dugonasimisan? Ha? Dugona ham bir-biriga hasad qiladimi? Hozir yoshlar. Aybimni tan olaman. Dugonamga nisbatan nohaqlik qildim. Sen aytsang, aytmasang, o'rtog'ing nima? Ofitsiantga bo'lib ishlamaydimi? Hammaning xizmatini qiladi. Har xil erkaklar keladi oldiga. Ha? Toba. To'g'ri. Men ofitsiant bo'lib ishlayman. İşimiz havas kılgülüymez. Erteyi keç ofisiyentlik kılaman. Bilesiz mi, men Toshkentga okuşunu yaşlıgımdan arzu kılgama. Xudo nasip kılıp bana okuşge kirdim. Başı da şartnoma pulumni oyim, o'gay otam to'ladilar. Endi esa xarxasha kılıp endi bu yoqiga aravani o'zing tort deydi. O'zim kontraktimni to'layman. O'zim kvartira pullarimni hammasini o'zim qilaman. Ha. Jamila, nega shularni menga aytmagansan? Oilam to'g'risida aytganman. Lekin muammolarim to'g'risida qanday qilib aytaman sizga? O'zimdan o'tganini faqat o'zim bilaman. Ha, men ofitsiantman. Birovlarning xizmatini qilaman. Lekin bu ishimdan uyalmayman. Nega biz ofitsiantkalarga yomon ko'z bilan qarashadi? Tushunmayman. Siz ham ayol kishisiz. Meni tushunsangiz kerak. O'sha kuni o'g'lingizga qattiq gapirdim. Meni kechiring. Ana ko'ryapsizmi oyijon, o'sha kuni go'yo men bu bilan munosabatlarimizni tugatish uchun kuzatib yurgan emishman. Ofitsiantligini bilib, buning ustiga
sizni olib borganmishman. Go'yoki ustidan kulish uchun. Shuning uchun ham o'shanda shunaqa noqulay vaziyat sodir bo'ldi. Aslida u ham bizga bunaqa muomala qilish xayolda ham bo'lmagan, oyijon. Ha, ko'rdim-ku o'zim. Oyijon. Mas men taqdirimga befarq bo'lmang. Mayli. O'ylashib ko'ramiz. Yur, ketdik. Buni o'zi ketadi. Yur, odimni tush. O'zi yetib oladi. Oyim oldilarda ayta olmadim. Shodiya, sizga katta rahmat. Tan olganingiz uchun alohida tashakkur. Aziz aka, indamadilar. Bizni kechirganmikinlar? Men-ku mayli. Jamilani kechirmasalar bo'lmaydi. Uni qabul qilishlari kerak. Mayli, men oyim bilan gaplashib, Xudo xohlasa hal qilaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Jamila, sen kontraktingga olgan qarzingni va restoran xo'jayinining senga bergan taklifini Azzakiga aytishing kerak. Agar birga bo'lmoqchi ekansizlar, o'rtangizda sir qolmasin. Yana bir marta uzr. Xo'sh. Boshlig'ing. Senga nima taklif bo'ldi? Qana qarz? Kontraktimni to'lash uchun restoran egasidan qarz olganman. Shuning uchun ikki barobar qilib ishlab beryapman. Qancha qarzing bor? Qo'ying. Faqat to'layman demang. O'zimni muammoyimni o'zim hal qilaman. Jamila, bu nima deganing? Endi seni muammoying bu meni muammoyim. Yaqinda bir oila bo'lamiz axir. Endi sen yolg'iz emassan. Men seni sevaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmat. Boshlig'ingiz qayerdan topsam bo'ladi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bu Jamilaga to'lagan kontrakt puli. Mana bu to'lagan oyligingiz. Jamila endi bu yerda ishlamaydi. Bilib qo'ying. Ahmoqi. Ishlamas, ishlamas. İşleydiğinin topamız. Müzik.